Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Toshkentdan Rossiyaga avtobusda ketishni xohlaysizmi? Unda Toshkentdan Rossiyaga ketish uchun biz sizga qisqacha ma'lumotlarimizni efir davomida eshittirib boramiz. Sizni yo'lingizni yaqin qilish maqsadida Toshkentdan Rossiyaning barcha katta shaharlariga va Rossiyadan O'zbekistonga davlat tomonidan yangi reyslar qatnovi yo'lga qo'yilganligini e'lon qilib o'tamiz. Arzon, qulay va ishonchli yo'lovchi tashish xizmatimizdan foydalaning. Sizning eson-omon yetib borishingiz kompaniyamiz tomonidan nazorat qilib boriladi. Azizlarim, siz avtobus tanlashda adashmang. Sizda xavfsizligingiz biz uchun muhim. Endi esa sizlar bilan qisqacha savol-javoblarga to'xtalib o'tamiz. Savol. Avtobus Rossiyaga Toshkentni qayerdan yuradi? Javob. Avtobus Abu Saqiy Qashqadaryo petagidan soat 18:00 da yuradi. Haftaning qaysi kunlarida Rossiyaga avtobuslar qatnovi bor? Dushanba, seshanba, payshanba va juma kunlariga bor. Moskvagacha chipta narxi necha pul? Shu kecha kunduzda, ya'ni 10 sentyabr 2024 sanadagi chipta narxi 760 ming so'm. Yo'llarda javob bera olasizmi? Ha, yo'llarda javob beramiz, faqat xavfsizligingiz va boshqa to'lov bo'lmasligiga kafolat bera olamiz. Agarda alimentim bo'lsa, meni O'zbekiston chegarasidan o'tishga yordam bera olasizmi? Yo'q, yordam bera olmaymiz. Biz O'zbekiston qonuniga zid ishlar bilan shug'ullanmaymiz. Agarda kreditim bo'lsa, meni O'zbekiston chegarasidan o'tishga yordam bera olasizmi? Yo'q, yordam bera olmaymiz. Biz O'zbekiston qonuniga kiritilgan qonunlarga qarshi ishlar bilan shug'ullanmaymiz. Aytingchi, Rossiya Federatsiyasida zapretim yoki deportim bo'lishi mumkin. Rossiya chegarasidan o'tishga yordam bera olasizmi? Yo'q, yordam bera olmaymiz. Biz Rossiya qonuniga kiritilgan qonunlarga qarshi ishlar bilan shug'ullanmaymiz. Meni Moskva shahridagi aeroportdan qaytarishdi. Avtobus orqali Rossiya territoriyasiga kira olamanmi? Ha, kirishingiz mumkin. Moskva shahridagi aeroportdan qaytarilgan odamlarning 70-80% avtobus orqali o'tib ketyapti. Necha yoshgacha detski bilet bor? 2 yoshgacha detski bilet bepul bo'ladi. 2 yoshdan 10 yoshgacha 150 ming so'm chegirmasi bor. Yashil pasport bilan Rossiyaga bora olamanmi? Yo'q, hozirgi kunda faqat zagran qizil pasporti orqali o'tib ketishingiz mumkin. Avtobusingizni O'zbekiston avtobuslarimi? Ha, albatta, bizning avtobuslarimiz 167 ta avtobuslar bo'lib, avtobazamizda mana shuncha avtobuslar bor. Shu avtobuslar orqali mijozlarimizni Rossiyaga tashiymiz. Erim bolani Rossiyaga olib chiqishga ruxsat bermayapti. Bolam bilan o'zim keta olaman? Yo'q. Ota-ona ruxsatisiz bolani boshqa davlatga olib keta olmaysiz. Va oxirgi savol, Toshkentda Rossiyaning qaysi shaharlariga reyslar bor? Toshkentda Rossiyaning barcha katta shaharlariga reyslarimiz bor. Shularni buni aytib o'taman. Toshkent Moskva, Moskva Toshkent, Toshkent Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg Toshkent, Toshkent Krasnodar, Krasnodar Toshkent, Toshkent Kazan, Kazan Toshkent, Toshkent Ufa, Ufa Toshkent, Toshkent Novosibirsk, Novosibirsk Toshkent, Toshkent Екатеринбург, Екатеринбург Ташкент, Ташкент Челябинск, Челябинск Ташкент, Ташкент Пермь, Пермь Ташкент, Ташкент Волгоград, Волгоград Ташкент, Ташкент Саратов, Саратов Ташкент, Ташкент Самара, Самара Ташкент, Ташкент Оренбург, Оренбург Ташкент, Ташкент Ростов, Ростов Ташкент, Ташкент Пенза, Пенза Ташкент, ва Ташкент Рязан, Рязан Ташкент. Ва боша катта шаҳарларга ҳам қатнаймиз. Эътиборингиз учун раҳмат. Sizning qo'ng'irog'ingizni kutib qolamiz. Sizlarga sog'lik, salomatlik tilab, kompaniyamiz nomidan xayrlashib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.